Kattalaring, viski olishga oldik, ichganiga ko'tara olasanlarmi ish qilib? Не, ну, конечно, ko'taramiz. Yana ishchi olib antigi qizlar gap otib yurmalaring. Men ham gap otmayman, chunki xotinim bor. И на танцполе врывалась телом, манила меня. Я поглощаю текилу сегодня. Ishollaring, hammangni bitta-bitta baxtli qilaman boru. Man bola ham sanlar uchun kelgandek, to'g'rimi? Bizta shiyman hozir. Bizib, bizib. Шепчу порой я свой на этом празднике душ. Ne klubdagi qizlar gapiryapsan? Nima bo'ladi? Хорошо. Дай мне слово, ведь я тамада. Shu narsalar kerakmida shu bolaga? Haqiqatdan ham. Va ichgandan keyin аккуратный yurish kerak. Urush janjal, qizlarni nima keragi bor, to'g'rimi? Mana men misol uchun ichaman, вообще спокойно yuraman. Тамада, тамада. Ey og'aynim, qani нахуй? O sen buqacho'man, qora qamishli bolasiman. Yur, birga burishamiz. Kayfda o'ylayapsanmi? Pichog'im qani? Man yur, tiqib tashlayman, yur odam emasan, yur. Shunga ham kerakmida shu narsalar? San ham ichib keyin ishkalga aralashib yurmagin. Undan ko'ra танцпол ga tushib mazza qilib o'yna. Nima deganing bu? Menga qara. Erkak kishini o'ynagan kuni o'lgan kuni hisoblanadi. Eshitdingmi? Copia, copia, copia aí da gente. Copia, copia, mas estamos sempre à frente. Então vai, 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 vai. Sanlar bilan ikkinchi kayf qilmayman. Bittani ham ko'tara olmas ekansanlar. Voy voy voy. A casa caiu.